Hurmatli obunachilar, mana nechta bir zo'rdan minaman, chiqsa zo'rdan minaman deganlar uchun. 2004 тонировка разрешение si bormi? Тонировка разрешение lari ham bor. Полный шумка ekan ha mashina. Yaqin buloqqa chiqibdi. Mana. Salon holatlari zo'r. Мультирул. Tavla shinasi bor. Magnitofonlari bor. Mana balon holatlar. Краска si qanaqa aka buni? 10% bor ekan, samferlari bor. Narxichi? Keyin kolonka hamma narsasi bor. Ishlardan oldingiz mayli bo'lsa deyin ha. Navratlar bor ekan. Navbatlar ancha navbat bor. 5200 hozir tushib beramiz. 5200 dollar kelishtirib beriladi. Variant barter bormi? Naqdga. Faqat naqd pul. Generalniy chiqadimi? Ha, Antenalarigacha bor. Telefon nomeri ayting. Antennalar ham tushib chiqadi. Tushib chiqargan. Telefon nomeri ayting. 93 93 900 900 0012 raqamlariga chiqaversizlar. Qayermisiz? 5200 Namangan shahrini mashinasi.